o'rtalaman sizlarga bugun nima bo'lganini aytib bermasam bo'lmaydi. Xullas, где-то bir 3-4 kundan beri mashinamni orqa baloni bilan, chap tarafdagi orqa baloni bilan, chap tarafdagi oldi baloni g'irchillayotdi. Barjo'rlardan ham o'tayotsam g'irch-g'irch g'irch mashinaqa ovozi chiqayotdi. Keyin men hayron bo'ldim. Tovba, yangi mashina nima unaqa ovoz chiqarar ekan dedim-da. Ustaga olib borishim kerak dedim-da. Hadoyini tekshirtirmoqchi edim. Shun bilan vaqtim bo'lmadi, bora olmadim. Uje bugun mashinaga chiqqanman, hech kun haydaganim yo'q-da mashinani. Ko'chaga chiqqanman, haydab ketyapman. Shunaqa darajada uje anu razorutladi, shunaqa g'irchillab ketyapti-da mashina. Voy, tushunmayapman uje. Uje qo'rqishga tushdim. Keyin Nigor ham oldimda bor edi. Nigor to'xtab tur dedim. Men uje ustiga kirmasam bunaqa yura olmayman dedim. Balonda cho'tin yitdi dedim. Balon chiqib ketmasin dedim. Keyin haydovchi topdi. Eng qizig'i mashinamni pastayamni dom tagida qo'yadigan joyimda bilmiyorum qo'shnilarim qilganmi domimni qo'yadigan joyimda devol tarafda turadi o'sha aynan bo'shagan tarafi devol tarafda turadi bu yo tarafi mani oynamga ko'rinib turadi chonsilamda qarasa ko'rinib turadi bilmayman kechasi qilganmi bu narsani bu yo tarafini qilganda aynan o'sha devol tarafiga bilib o'tirib olib bemalol ijod qilganmi bilmayman kimdir men shokka tushyapmanda odamni duxi qaranglar duxi balonni bo'shatadigan ming foiz ishonch komilmi shu bo'shatib ketishganiga bo'shab qolgandir desam singlim bunaqa darajada bo'shamaydi deyaptida bu darajada bo'shash kerak emas deyapti tем более inomarka qanaqa qilib sizni mashinangiz anaqa jm masuvi deyaptimda yursangiz bo'shab qoladigan deyaptida ishoninglar miyam chiqib ketdi joyidan gapini eshitdimi miyam chiqib ketdi xullas qissadan qissa shuki mashinamga уже hozir ichiga anaqa kamera qo'ydiryapman shu kechasi ham oladigan o'sha 24 soat ishlaydigan kamera qo'ydirtiryapman shu bu ko'rmoqchiman mashinani atrofida kim nima qilyapti o'shani ko'rmoqchiman agar mana shu kim qilyotgan bo'lsa ham duxinglar bo'lsa mana bemalol bugun yana qo'yaman mashinani как положено qatga bo'lsa shu yerga shu uyga kirib ketayotgan duxinglar bo'lsa ana qo'yinglar keyin qilinglar qiladiganinglar ну ertaga xudo xolisa kamerachini olib o'sha pastda yana mashina qo'yadigan joyimga kamera qo'ydirtiraman ana keyin ko'raman mashinam atrofida kim g'irk aylanib nima qilayotganini уже jonimga tegdi o'tgan gal yashayotgan domimda nimaga ko'chdingiz nimaga ko'chdingiz deydilar issiq sovuq qilaverib charchatib yuborishdida eshigimni tagiga qum sochib ketaverishadi eshigimiz tagini tozalaydigan xotin kelib bizni manga nima deydi nima sizni pastayni eshigingiz tagiga qum bo'lib turadi deydi tushunyapsizlarmi уже vaziyatni o'shani hisobiga bugun o'zi istoriya qo'ymoqchi edim juda ko'p istoriyalar qo'ymoqchi edim shu ko'chaga chiqdim asabim buzildi shu bilan mana hozir ovqatlangani keldik hali ham o'sha asab buzarlik bilan o'tiribman hali o'zimga kelganim yo'q ko'pchilik hozir yozibdi opa ahamiyat bermang bilganingizni qilib yashang deb qanaqa qilib ahamiyat bermaysiz hozir bitta mashinani tagiga kirib ketganimdachi mayli mashinani tagiga kirib ketib o'zimga bir nima qilsa yo'q mayli mashinamga bir nima qilsa mayli lekin 3-4 ta mashinani urib yetib oladigan joyim yetib olib ertaga bolnitsada uyg'onganda uyg'onmaganim yaxshi edi deb yuborib uyg'onsamchi undan xudo asrasin